Endi müdirim endi biz faqat xabar anlatıp qo'ydigan bir kanal emasmiz endi. 18 yil musab balki boshqa tillardikisi umumiy vatandagi zulmni anglatish, Xitoyning jinoyatlarini oshkorlash bo'lgan bo'lsa-mu, o'zimizning millatiga qaratilgan bir tashviqotda milliy ma'naviy xalqimizning ruhini tirik tutib turish dushmanga qarshi. Chunki boshqa bir mushunchalar 35 milyon xalqniki vatandagisi shunchalar hammasi Xitoyning kommunistik zuvanlari hamda kanaylari. Erkin dunyoda qanchalar kanallarimiz yo'q bizning bu millatniki millat sifatida mushunchalar zulm tortayotgan bir millatning aslida qanchalar rasmiy o'sha davlat kanallaridek o'sha yuzlagan inson ishlagan kanallar bo'lib bo'lishi kerak aslida yani. Eng aqalliy talab bu hamda 2026da biz buni suhbatlashib o'tiribmiz. Ahvolimiz bu. Bunun vazifasi bir millatning ustidan yukini olgan nurg'un bir ig'ir vazifani ustimizga yutib ketayotgan bir hamda organimiz biz. Ama şunun hamda hozir 5 xil tilni texamba bundan keyingi planlarimiz, buningga qaratar realligimiz qanchalik damolami yuqori so'zlab o'tdi. Sizning bu vaqtdagi fikringiz ne? Bu vaqtda damollam nihoyat yaxshi gap qildi, xalqimizga xitob qilgan bo'ldi. Men damollam degan gapini ta'kidlamoqchi. Yani biz alhamdulillah 18 yil bo'libdi, shu o'zimiz tayinib keldik hamda. Trabzonga qarindoshlarimiz, Yahudiy qarindoshlarimiz bor. Alhamdulillah shu seviyeге keldik. Bu yerdagi izchilligimiz, rostchilligimiz, fidokorligimiz bu seviyeye keldi bizni. İradimizin varlığı. Ama bu yeterlik mi emas? Yeterlik mi emas? Biz hazır miyada, şu sizler oturgan, şu stüdyoda hizmet kıldık 13 yıl oldu. 13 yıl kirgendik. 13 yıl oldu hazır. Miyada künşmedi miyada. Hava öteşmeydi. Nurgul qarindaşlarımız müşahede sokakta oturup putkular reumatizmle kalan qarindaşlarımız var. Kesilip kalan qarindaşlarımız var. Biz bu yerin çıkışımız gerek. Bu yer aslından çıkıp bir nefes aldığın bir yere çıkıp hizmet kılışımız gerek. Bizdeki bu hizmet kılıvatkan yaş buralarla yetiştirişimiz gerek. Bu sahani teknik kengeytişimiz gerek. Bu olmasa biz Xitoy'niki ma şekilde büyük meblağ olan hareket kılıvatkan ma teşkilatıga doğru bir şekilde karşı duramayız. Damollam degandek bununki bu vazife faqatlan bu istiqlaldagini üstüge tushgan bir vazife emas. Xo'sh. Biz faqatlan bununki icra qismini üstümizge ag'liq. Ama xalqimiz bununki maddi ve manevi qismini üstüge elish kerak. Shuning uchun meni demakchi o'g'lim Damollamninki so'zni ta'kidlayman tekrar. Biz hozir Uyg'urcha, Arabcha, İngilizce, Türkçe, Indoneziyacha. Indoneziyacha deganim bu yerda Malayziya, Indoneziya. Resim batı aşkın ki bütün tillardaki şunun resim çıkıp olsun Ahmiyada. Bu şey tillarda hem mesela hizmet beryapmiz hozir. Xo'sh. Fakat siz deb o'tgandek Uyg'urchasida faqatlan biz xabarchilik qilmaymiz bu yerda. Nurg'unlagan turli programmalar var. Diniy programlar, kültür, medeniyet, siyasi. Şu orqali biz xalqimizniki ong seviyesini ko'taramiz. Ong seviyesini o'zgartiramiz, tushunchasini o'zgartiramiz. Xitoyni dushman demaganlar dushman deb qaraydigan ahvolga kelamiz hamda. Shuning uchun mushu 5 tilda xizmat beryapmiz. Onun da ziyade bizdeki ulamalar birlikimizdeki bütün medya sahat hizmetlerini biz kılıvatımız üstümüzge aldık. Bundaq qilib aytganda bütün chet elde hizmet kılıvatgan her qanday teşkilat, cemiyet, toplum bo'lsin, bularniki kılıvatgan hizmetlerini biz xalqaraga, xalqimizga yetkizib kelyapmiz. Yani bu 5 tilde hizmet beryapganlarning soni bu 5 kishi bilan qilib qolmaslik kerak. 6-7 kişi bilan qilib qolmaslik kerak. Bu 2 tal kamera, 4 tal mikrofon bilan qilib qolmaslik kerak. Bu 5 til bilan xizmat qilayotganlarning soni eng az deganda 50-60 ga chiqishi kerak. Hatto ruscha xitoychani ham qo'shib kelamiz va ruscha xitoycha qo'shishimiz kerak. Shuning uchun xalqimiz bunga ega chiqishi kerak. Vatanning ichidagi xalqimiz hech qanday qilmaydi, qo'ldan kelmaydi Xitoy zulmi ostida. Chet elde yaşayotgan, O'rta Osiyoda yaşayotgan, Yevropada yaşayotgan, Amerikada yaşayotgan, Türkiye'de yaşayotgan nurg'unlagan fidakor Uyg'ur tijoratchi qarindoshlarimiz var. Bu istiqlolni har kuni xabarini ko'radigan, ergishadigan, boshqalar bilan paylaşadigan nurg'unlagan qarindoshlarimiz var.
bu qarindoshlarimiz mushu qilinayotgan xizmatlarga ega chiqishi kerakki, bu xizmatni biz texmi kengaytib, texmi yaxshi usulda ep mangalaylik. Biz mushu saviyada turib nurg'unlagan ishlarga duch kelyapmiz. Buning ichida bizning torbatimizningki Xitoy tarafidan hakkerlanishi. Bizniki torbatlarimiz hafta saq tursa, bir hafta Xo'sh. hakkerning nimasi saldırıga uchraymiz masalan. Bu Xitoyning ishi olsun, Braziliya olsun, Amerika olsun, Yevropa davlatlari olsun farq etmaydi. Dunyoning har qaysi joylaridan bizningki arabchisi, uyg'urchisi, turkchisiga kundagidek hujum. Kundagidek hujum bor. Biz o'zimizning torbatni ayrim servis setib olgan bo'ldik shu hujumdan qutulish uchun. Ammo hozir qadar biz bundan qutulamadik. Buningga imkoniyatimiz bo'lsa, nihoyat kuchli bir shaklda servisni setib olib, texnik yaxshilashga tirişiyatımız ama imkanımız bo'lmaganligi qilinmayapmiz. Artıq ma jurnallarımız. Şunun bilan birga biz Uyg'urcha, Arabcha, İngilizcha, Türkçe 4 tilda jurnal chiqaryapmiz. Aylık jurnal. Aylık jurnal. Bu jurnal Türkiye'de bor bo'lgan, xususan İngilizcesi 154 davlatninki konsulxonaga mail orqali yo'llanadi. Her ay o'sha yo'llanadi, bütün konsulxonalarga yo'llanadi. Arab dünyası aylık çıkıvatkan jurnalni nurgun yazgıçılar akademisiyle takip kılıvatıdı. Ergişivatıdı, keçikip kalsa soruvatıdı mesela. Türkiye'de şunda bula bir dijital jurnal bulup süpütü ölen, hazır resmi makale yazdığan mesela. Şarkı Türkistan'a alakalı bines yazdığan, kitap yazdığan bu işlere resmi menbe olarak köstürüldü hazır. Şunun için kıldığan hizmet naiti köp, imkaniyetimiz az, edimimiz az, üsküllerimiz kona, yerimiz naçar. Şunun için biz kulumuzun kilişçe tirişivatımız ama yeterlik mi emez. Şunun için bizninki yeniye küçep çıkışımız, hizmetçiliğini köpeytişimiz, bu tillada bir vatkan hizmetlerini texima canlandırıp, texima terakki kıldırıp menişimiz, imkanımız bulup kalsa FM radyo etişimiz degendik nurgulluğun kılışıktıkçı hizmetlerimiz var. Ama bunu biz kaçan kıla alayımız? Halkımız bunun iki çıkkanda kıla alayımız. Maddi cihattin ve manevi cihattin. Şunun için yadın Şarkı Türkistan halkıga çağırık kılıben ki damullam dep öttü. Yani tekrar dep ötüme. Bu istiklalga umumiyüzlük halkımız iki çıkışı gerek. Bu istiklal fakat bu istiklal emez. Ya bir grupun istiklal emez. Bu umumi Şarkı Türkistan halkınınki teşvikat kanalı. Şunun için ben ziyade gap qilishni qo'ymay, oxirgi so'zim yeni xalqim bu istiqlolga ega chiqsin. Xo'sh. Muborak bu Ramazon oyida. Ko'p rahmat, Allah razı olsun.